biz ota onasi insonga ota onaga yaxshilik qilishlikka amr qildik chunki ota ona mashaqqat ustiga mashaqqatni boshdan kechirdi dedi o'sha mashaqqat meşakkat, qanaqa mashaqqat <manyal> desa o'sha volida 9 oy qonida ko'targanligi va uni yana 2 yil ko'kda tutib emizganligi bu og'ir mashaqqat u mashaqqatni faqat o'sha şey, ona bo'lgan kishigina buni tushunishligi mumkin lekin sizu biz buni qanchalik mashaqqat ekanligini qur'oni karimda hadis sharifda ulug'larni aytgan so'zlaridan bilamiz lekin uni his qila olmaymiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni huzurlariga ba'zi sahobiy ayollar erkaklar ollohni yo'lida jihod qilishadi ayollarga esa jihodga chiqilmaydi biz o'sha jihodni savobini ololmaymizmi degan savol berishdi işte. shunda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ayol kishini homilador bo'lishligi dedilar o'sha jihodga chiqishlig adlar homila dunyoga kelishlik vaqtidagi holati jang maydoniga kirgan bilan barobar barobardlar ana shu yerda olloh ikki jonni salomat saqlasa u ayolga g'oziylik maqomi jangda g'alaba bilan chiqqani maqomi beriladilar agar o'sha joyda vafot etsa unga shahidlik maqomi beriladi dedilar demak o'sha onani volidani farzandni dunyoga kelishlik vaqtidagi qiyinchiligi jangga chiqishlik bilan barobar narsa ekan jangga chiqqan odam nima o'limni bo'yniga oladi yo o'lim yoki g'alaba bu gapirishlikka oson bo'lgan narsa lekin mana hozir san o'lim bilan ro'para ropa, o'tiribsan ropa deganda tasavvur qiling ko'z oldingizda dunyoda qancha narsalar bor uy joy mol mulk do'st birodarlar farzand zurriyotlar yaqinlar ota onalar va hokazo hammasidan voz kechib ketishlik o'lim shu ayol kishini ana shu onalarni farzandni dunyoga kelishlikdagi holati qiyinchiligi ana shu o'lim bilan ro'paro kelish bo'ladi ana o'sha o'limni bo'yniga olib olloh ikki jonni salomat saqlasa shu qiyinchilik mashaqqatdan qutulib chiqarman salomat chiqarman degan niyat bilan farzand dunyoga kelishlikka u to'lg'o tutishni boshlaydi albatta yaxshi niyat bo'ladi lekin ikki yo'lni o'rtasida turadi shuning uchun o'sha mashaqqatni chekkan zotlarga yaxshilik qilishlikka shariat alloh subhana va taoloni tuzib bergan qonuni sizni bizni targ'ib qiladi